Assalomu alaykum, aziz do'stlar, Baxtiyor O'z kanalining obunachilari. Mana bugun 2025-yil 20 aprel sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozorida mayda va katta shoxli mollarda video съёмка qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qiz pastasdan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib qo'ying. Unda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul ekan qo'chqor bu? Qancha deyapsiz? 7 million. Necha yashardi bu? Shami? Bozor qancha so'ra? 5,5 million. Mana shu qo'chqor. Где-то bo'ylari 80-85 bor. Где-то три возьму, где-то 80-85 chiqadi. Buni beshtaga bermas, aka. Bor aka, bor. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Assalomu alaykum. Aka, nechi pul? 12 ekan. Ha? 12 6 milliondan. Bozor nechi pul so'radi? 8. Qo'zami bular? Qo'zami bu hali? 3,5. Boqishdan. Baraka toping. 5. Ey Sadık. Aka, nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Tog'asidanmi bular? Kimlar ekan? Sizlarmi? Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Ha? 11 milliondan. Mana bu 11 million. Bunisi-chi? 8 million. Necha yashardi bu? 2 yashar bo'lsa kerak, 2 yashar. Ha? Uchga o'tab degani? Ha, yashar ekan. Qancha so'rab bozor buni katta? 8 million. Bunisi necha oqini? 6,5 million. Bitta 80 85 lar. Где-то 100 kilo chiqam deyman. Prevazim 100 kilolar, 110 kilo. Katta. Bu necha yashardi? 3 yashar bo'lsa kerak. 3. Aka, qo'zi qanchadan olindi? Ha? 27. 27 dan. Mana qo'zilar 2 million 700 dan olinibdi. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? 10 million. 10 milliondan. Bular narx 85 90 bormi bo'ylari? Bor, bor. Necha yashardi bular? Bunisi chor ekan a katta. Ah, ko'rinmayapti. Bozor qancha so'radi bular? Har xil so'rayapti. Qancha yashadi? Bular ham sizdanmi bular? Mana bular 1 metrga yaqin bormi? Bo'yi ham uzun ekan. Bular ham 10 milliondan. Ha, zo'r. Aka, nechi pul ekan bu qo'chqorchalar? 7 milliondan. Hali qo'zi qo'chqormi deyman, ha? Qo'zini tishi. Mushaga o'tdimi? Bozor qancha so'ra? 10 million 200 ikkovini, ha, bu joyga. 70 80lar bor. Без привозом. Bular где-то 60 bor ekan, 60. Aka, nechi pul ekan qo'chqor? Qo'chqor 6 deyamiz. 6 necha yashardi bu? Qo'zi hali aka bu katta. Ha. Hali Ko'rmagan qo'zi ekan, ha. Bozor qancha so'ra? 5 million 200. Bunisi nechi pul deyapsiz bunisi? Bu ham qo'zi, ha? Ha. 4 million. Ko'z. Buchi mana bu qo'chqor. Ishaga o'tgan deyman ha? Ha, ko'rdim. Buni qancha deyapsizlar? Bozor qancha so'radi? Bozor 4,5. 4,5. Aka, nechi pul ekan qo'zicha bu? Qancha deyapsiz? Deyapman. Qo'chqorcha. Qo'chqorcha. Bozor qancha so'radi? 2 million 800 qildi bermadi. 2 million 800 zo'r ekanda. Yo'q, mayli, meni qarang-da, eshiting. Noyabr qo'zisimi? Noyabr, dekabrmi? Shu ha, dekabr. Lekin nima? Aka, nechi pul ekan qo'zilar? Teri bo'lmadi. Qancha deyapsiz savobilar? 2,5dan. Qo'chqorchami, yo'rg'ochimi? Qo'chqorchami? Qancha qilib zagammi? Yo'q, buni savdo qilyapsizmi? Yo'q. Buni so'rab Ey, mehnat qadrini biling. Bir bexayr bo'lib qolmaylik. Yo'q, bunday Nechi pul ekan qo'zilar? Aka, nechi pul ekan qo'zilar? Qo'zichalar. Aka, qo'zilar qanchadan ekan bular? Qaysi akajon? Nechi pul, nechi pulgacha? 3dan deyapman, so'rayapsiz aka. Kattalar 3 millionmi? Kattalar 3,5. 3dan deyapman. Maydalarni 2,5. Bar qo'chqorchami bular? Qancha so'rab bozor mana kattalar? Urg'ochi 7tasi qo'chqor. Bular qancha so'rab bozor kattalar? Qaysini? Kattalar. Kattalarnimi? 27 dan so'rayapman. 27 dan. Bor baraka deng, olsam shunda dunyo bo'lmaydi. Aka, nechi pul ekan qo'zilar? 4 milliondan deyapman. Qo'chqorchami o'sha ham? Bozor qancha so'rab bular? 700. Qancha? 9 million 700. Uchoq bir joyga, ha? 9 million 700. Bitta 3 million 235 mingdan. Tergami? Aka, nechi pul ekan bu qo'zilar? Ha? So'rab ketmaydi. Nechi pul ekan bu qo'zilar? 4,5 deyaptilar, 3 million so'm so'radi, yo'q deydi. Ikkovi bir joyga? ha? Ikkovi bir joyga. Urg'ochimi ikkovi ham? Ha, urg'ochi. Baraka topayman. 3,5 ming bermadi. 4ga bermadi ikkovi. 4ga? 19dan bermadi, 19dan. Hali sizdan oladi. Bozor so'raveradi. To'g'ri kelsa sotadi, to'g'ri kelmasa bozorda. Nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Bu ona balam bular? Ya yakkami bular? Yakka. Nechi pul deyapsiz qo'zini? Irg'ochimi deyman ha? Bozor qancha so'radi? Bular qancha mana bular? Qo'chqormi? 5 million. So'ra. Bu sog'liq qancha ekanda? 4 sovuq. Balasi yo'q o'zida. Ona bolayim. Mana shu, ha? Balasini qo'chqorchami, irg'ochami? 4 millionmi? Yo'q, qo'ydi o'zi. Qo'ydi 4 million. Bozor qancha so'radi? Qo'ydi o'zini 32 so'rayapti. Bolasini 21,5 so'rayapti. 21,5. ha? Bolasi yaxshi. Gaz zo'r ekan bolasi. Bo'layotgan sog'liq ekanda. Rahmat. Aka, nechi pul ekan bu qo'zi? 2,5 deyapti. Qo'chqorchami, yo urg'ochi? Bozor qancha so'radi? 18,5. 1 million 850 so'radi. Bular nechi pul ekan bu qo'zilar? Aka, nechi pul ekan qo'zilar? 24dan. Bular ham urg'ochi qo'zilar. Erkak emas. Qo'chqor bular. Bozor qancha so'radi? Sal tushib qo'zilar dehqonlarda bozor arzonroq sal. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Bular 32dan deyapti. Qo'chqorchalar. Qo'chqorchalar, ha. Bozor qancha so'radi? Bozor 27dan, 26dan har biri. So'radi. So'ragan. Anaga bir chiqdi, rost. Voy, yaxshi. Mana yigitni yomon taratdim. Assalomu alaykum. Tog'a, nechi pul ekan ona bala qo'y? Balasi nimadi buni? Balasi qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'ochimi? Bozor qancha so'radi? Hozir keldi. Bu nechi pul ekan? Qo'ymi bu, sog'lig'imi? Kattasi. Kelishtiring. 5 million. Qo'chqormi? Sog'liq, ha? Bular qancha ekan qo'zilar? 3,5. 3,5 qo'chqorcha. Bozor nechi pul so'radi? Har xil endi keldi. Qo'chqor ekan. Ha. Zo'r qo'chqor. Aka, nechi pul ekan bu qo'zilar? 3dan kam bor. Qo'chqorcha uchovi ham. Bozor nechi pul so'radi? 74. Uch o'n bir joy 74. 2,5 milliondan pastda. Aka, bu sog'liq nechi pul ekanda? Sog'liq 3,5 ga chiqadi. Bo'g'oz yerini to'ldirgan. Ha, bo'g'oz 3,5 so'rayapti. Bermadingiz. Aytilish qancha? 4 mi aytilish? 4 million. Bu qaysini balasi? Balasi nimadi buni? Urg'ochi. Nechi pul deyapsiz buni? Ona balani. Mana bola 6,5 deyapti. Bozor qancha so'radi? 5 million 700 so'm. 5 million 700. Aka, bu sog'lig'imi? Sog'lig'i. Nechi pul deyapsiz buni? 5,5dan dedi. 5,5 milliondan. Boqilganmi deyman? Bozor nechi pul so'radi? 8 million 302 oldi. Qo'chqorda bo'lyapti, boqilgan ekan. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? 3 milliondan. 3 milliondan. Bozor nechi pul so'radi? 23 2 million 300dan. 23,5dan toza bo'ladimi? 7 million. Aka, nechi pul ekan qo'zilar? 6,5 kam bor. Ikkovi 6,5 kami bor. Ikkovi ham qo'chqorcha. Bozor nechi pul so'radi? 5 million 700 ikkovini bir joyga. Aka, 25 ga shuni sotib olaman degan sotilmadi. Bu nechi pul ekandi bu? Assalomu alaykum. Aka, ona balam bular? Yo'q, yakka. Yakkami? Qo'zilar nechi pullandi? Qo'zilar 4 debdi. 2 milliondan. Urg'ochimi? Qo'chqorcha. Qo'chqorchami? Bozor nechi pul so'radi? Bu sog'liqchi? Sog'liq qancha? 2,5 million so'rabdi ekan, aytilish shuncha ekan.